transport vositasini olib qochganligi yuzasidan fuqaroga sudda yengilroq jazo tayinlab berishini aytgan shaxs xizmat evaziga 2000 AQSh dollari talab qiladi. Pullardan 1500 AQSh dollarini talab qilgan fuqaroning qarindoshidan olgan vaqtida Bosh prokuratura huzuridagi departament hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Jizzax viloyat boshqarmalari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Shuningdek, Bosh prokuratura huzuridagi departament hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Jizzax viloyat boshqarmalari tomonidan o'tkazilgan yana bir tezkor tadbirda fuqaroni o'qishga kiritib qo'yish evaziga pul talab qilgan shaxs qo'lga olindi. U fuqaroni go'yoki yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari yordamida Navoiy innovatsiyalar institutiga o'qishga kiritib qo'yishini aytadi. Evaziga 2300 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda.